2 million 700 ming so'mdan 2 qo'chqorlarni million 600 ming so'mdan yetkazib berasiz. Hammasini olsa yetkazib beraman. Sog'liq bu beshovini. Tanlab olsa 27. Barakasini. Partiyamizga yarichka sovliqlar, akalar, yarichkalardan, haqiqiy gigantidan so'raganlarga. Aha, Videoga chiqmasdan bir ketib qoldi. Gap yo'q. To'rt Mana telefon ham vaqti. qizyapti. Qadrli, ha, telefonimiz ham qizib ketyapti. Qancha? 80. 80. Ishla. Nima bo'yni shu? Akalar, keyingi partiyamizga qora variantlari. Bular ham Qirg'izistonniki. Qirg'izistonda faqat o'shanaqa sariq qo'y bo'lmaydi, lekin mana bunaqalar. Saroyizni yashaydigan obunachilar, chorvash qo'zlari, qo'zish qo'zlari, arashanch qo'zlari. Hozirda biz Namangan viloyat To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shovun mahallasida arzonchi, оптом chi, arashanchi Zohriddin akamni qo'y fermalaridamiz. 500 ta, 600 ta, 700 ta qo'zi olib kelayotgan Zohriddin akamni qo'y fermalaridamiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, 15 iyul 2026-yil. Oxirigacha ko'rib tursangiz, yarichka sovliqlar chiqadi. Ikki tish, to'rt tishlardan, xudo xohlasa yosh variantlardan, akalar. To'q qo'chqorga tayyorlardan oxirigacha ko'rib, laykni bosib turing. Xudo xohlasa yirik yirik qo'zilar kelgan. Assalomu alaykum. Keling. Zohriddin aka, charchamayapsiz? Ishlar yaxshimi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ismoil, bugungi xudo xohlasa metrlarni ushlab oldim mana. O'lchab, bo'yi 80 плюс минус qo'zilarni, shularning narxini o'ta ham qulay qilib beraman. Xudo xohlasa Edil va Arashan gibrid qo'zilar keldi. Zo'r zot, toza liniyali qo'chqorlar, xudo xohlasa narxlarni yorib, 500 ming, 600 ming demaymiz. Chiroyli, manfaatli video qilib beramiz uka, xudo xohlasa. Gap. 4 partiya, 3 partiya qo'y chiqaramiz. Yarishga sovliqlar ham bor. Ishqibozlariga. Zo'r, toza, o'sha oq yuz, oq quloq, ikki tish qo'zilar. Gap yo'q. Akalar, чисто Bu birinchi Qirg'izistonda yuragidan kelgan. Mana quloqlari shalpang quloq. Birinchi partiyamizga 33 dona qo'zi. Hammasi qo'chqor variantidan. 33 bosh, yirik yirik, xudo xohlasa 80 santimetrli qo'zi qo'chqorlar. O'sha, ana shuni. To'g'ri aka, ilojini boricha tez tez video qilaveramiz, ha, hammani Telefon ham vaqti. qizyapti. Qadrli, ha, telefonimiz ham qizib ketyapti. Qancha? 80. 80. Ishla. Nima bo'yni shu orasida? Akalar, mana metr tagi tegib turibdi mana. Yerga, yerga turibdi mana. Ha, Mana. 80 santimetr. Ishla. Ash. Bo'ylari 80 chiqyapti. Birma bir mana o'lchab beryapti. Telefon qilsangiz yana o'lchab berishaveradi. Qo'y, Qo'y turmayapti, yotib olyapti. Qani? Mana yerga. 80. Qarang. Mana bu qo'zilarni ko'ringlar. Qulog'ini, qulog'ini qarang, Qo'y. shalpang quloq. Garbanosga e'tibor bering, garbanos bor. Akalar, ko'pchilik mana shu qo'zilarni Qo'zilar endi telefonda qanday ko'rinadi, Ismoil? Qo'zilar yirik. Iloji bo'lsa tepasiga kirib olishsin. Lagatsamiz yo'l yoqasida. Yo'ldan, katta yo'ldan chiqishmaydi. Aka ukalar, liniyali qo'zilarga bemalol tepishaveradi. Liniyali qo'zilar bilan bemalol bahslashaveradi. Liniyali qo'zilar ham chiqsa mana shunaqa necha oylik bo'ladi, aka? Bular 6-7 oylik. 6-7 oyligi bo'lsa 6-7 80 oylik. Santimetr chiqadi-da. Afg'on va gibridlari ham bor mana. Mana shu qo'zi ham. Gap yo'q. Lekin narxi jaydarin narxida Mana bo'ladi. ko'ring. Bo'yi ham dahshat. Hamma yo'g'i kelishgan. Xo'p. Akalar, videomizni boshidan bitta laykni bosib qo'ying. Bir marta bosib qo'ysangiz, oxirigacha xudo xolasa manfaatli video ishlab beramiz. Zohriddin aka bo'ladi, yosh oyligi 6-7 oyligi. 33 bosh, 6-7 oylik, доставка lar Samarqandgacha nechta olsa yetkazib beramiz? 10 ta olsa yetkazib beramiz, ha? Bitta olsa ham yetkazib beramiz, uka, kelishgan asosida. 10 ta olsa Ha. бесплатно. Бесплатно yetib boradi. 10 ta olsa бесплатно yetib Quloqni boradi. qarang, hoji aka, quloqni qarang. Ey, kimdir aytishi mumkin, qulog'i nima qilib beradi deb. Aka, qulog'i zoti bor, kelajagi bor narsani qulog'i uzun bo'ladi buni. Arashan boqadiganlar juda yaxshi biladi. Qirg'iz qo'chqorni boqqan odamlar o'zi juda yaxshi bilishadi. Qirg'izistonda haqiqiy zo'r qo'chqorlar, qo'zi qo'chqorlari. 6-7 oylik, доставка lar Samarqandgacha, bo'y-basti 80 плюс минус da, yedisiga qancha sinov bor? 3 kun. 3 kun. 3 kun xotirjam sinov olasiz uyingizga kirib borgandan keyin. Oq yuz, oq quloq hammasi. Hammasi menimcha ko'rdim. Hammasi kelishgan. Oyoq qo'llari uzun. 80 плюс минус da, yedisiga 3 kun sinov bor. Qaytara olmaymiz endi. Bizga muhimi narxi, aka. Narxini chiroyli qilib bersangiz, baqa salqinroq qo'yib olaylik. Narxini to'laylik, ha. Telefon qizyapti. Niyalar ham, telefon ham qizyapti. Xo'p, buni uka balanddan kelmaymiz, to'g'risi. Bo'ladigan buni issiqda qo'ydi ham o'zimizda ham qiynamaylik, bo'ladigan bo'ladigan ishni qilaylik. Uka, 4 million 800 ming so'm demaymiz. 4 million 700 ming so'mdan, uka. Oq odam Baraka topsin. Hammasini olishsa chiroyli. Hammasini qilib beradi. olishsa, yakkalabga 100 ming so'm qo'shib yoqqan tanlab olsa uka. Gap yo'q. 100 ming so'm плюс i bor tanlab olishga. 4 million 800 ming so'mdan zo'rini tanlab olaverasiz. 700 da. Tanlab olishga. Tanlab olishga 100 ming so'm qo'shib tanlab olishaveradi. Ha. Hammasi bir joyga 48 dan ketadi. 47 dan ketaveradi. 47 dan. 47 dan. Gap yo'q. Hammasini uka kelib turib mana bor, savdosini qo'lda ushlashsa uka, chiroyli qilib xayrini qilib beramiz. Hammasini bir joyga. Ha. Aytilgan narxlar muhim Ha, emas. aytilganlar muhim emas. 5 ta olsa ham optim narxda ketadi. 5 ta olsa Haydab ketaveradi. olsa. Ha. 5 tani kelib shuni haydab olsangiz ham o'zi hammasi bir xil ekan akalar. 5 ta tanlab olsa, 5 ta 6 ta. Ha. 5 tadan u yog'i optimal keladida. 5 tadan u yog'i tanlab olsa. Qaytish yo'q lekin. Qaytish yo'q. Beraveraman 47 dan. Barakasini bersa gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqarasizlar. Tanlab olishga 100 ming so'm plyus bor, lekin 5 tani tanlab olsangiz ham 47 dan 4 million 700 dan ketaveradi. Aytilgan narxlar muhim emas. Telefon qilsangiz, Xudo xolasa videosini tashlab berishadi. Max programmalari bor. Bemalol ko'rayotgan aka-ukalarimiz, Rossiyadagi musofir aka-ukalarimiz ham telefon qilaverasizlar. Lekin akalar, tavsiya qilib qolaman, buni olib boqish kerak. Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga navbat beramiz. Aloqaga chiqarasizlar 24 ga 7. Max programmalari bor, qayta aytamiz akalar. Bemalol 24 ga 7 yarim kechasi ko'rayotgan bo'lsangiz ham telefon qilavering. Akamiz ishlari shu. Bo'lmasa vaqt cho'zmaymiz, keyingi partiyamizga navbat beramiz. Akalar, keyingi partiyamizga qora variantlari. Bular ham Qirg'izistonniki. Qirg'izistonda faqat o'shanaqa sariq qo'y bo'lmaydi, lekin mana bunaqalari ham bor. O'shalarni ichida kelgan, faqat ajratib qo'ydik haligi. Ha. Bir-biriga qo'shmay qora nadini, sariq nadini. Nechta son aka? 10 dona. 10 dona, 10 bir dona. pachka. Bir pachka bitta obunachini qo'ying. Gap yo'q. 10 tani oling, maza qilib boqing. Bular ham 80 ko'rinyapti Ha, ko'zimga. bular ham o'shalar aytyapman, o'sha partiyani qorasida. Gap yo'q. 80 plyus minusga olishaveradi, xotirjam. Bu ham 80 plyus minusga berilaveradi. Yedishtilarga 3 kun sinov bor. Dastavkalar Samarqandgacha Samarqandgacha hammasini olganga yetkazib beriladi. 10 dona ekan, bir pachka ekan, oling aka. Maza qilib boqing. Yurishlarga qarang. Gazi uzun. Mana shu o'zini qo'ying. Yomon yurib qo'yar ekan mana. O'zi ham uzunligini qarang buni. Qilich ekan lekin. Tavsiya qilib qolaman akalar, 10 dona bir pachka mana shu narsani bahorgacha emlab qolsangiz bor, qurbonlikkacha emlang. Sizdan nima ketdi? Qurbonlikkacha boqib qolsangiz, haqiqiy metrga chiqadigan udarlardan bo'ladi. 100 kilo, 150 kilo. Endi u yog'i Allohdan, boqishingizga ham bog'liq. Chiroyli sababini qilsa, Ha, sababini qiling, boqing. Sababini qiling, boqing, maza qilib, yaxshigina aka foydasiga sotasiz. Hop, bu ham bitta investitsiya bo'lib qolibdi o'zi. Ha, shunaqa. Shunga- Misol hozir Ismoil mashina olgan odam foyda qilgan yo'q. Ha. Dollar saqlab turaman degan odam foyda qilgan yo'q. Mana yaxshi Jonli foyda xudo narsani, xohlasa. jonli narsa. Turgan sari bu qo'shib boraveradi xudo xohlasa. Bu kichkina qo'zi emas akalar. Kichkina qo'zi bo'lsa ekan, sut qo'zi bo'lsa ekan o'lib qoladi boshqa deyishingiz mumkin. Lekin mana bu narsa yirik narsa, o'zi qo'y bo'lib qolgan. Ammo kallalar 80 deganingizdan keyin, ha, 80 deganingizdan keyin o'zi katta qo'ylar, katta-katta sovliqlar, katta qo'chqorlar ham 80 chiqyapti. Lekin mana bu narsa 6-7 oylik qo'zi 80 sm chiqyapti. Ertaga tish buzguncha bu narsa metrga chiqadi. Muhimi aka, har doim narxi bilasiz-ku. Vaqtimiz cho'zilib ketmasin, narxini сразу aytib ketaveraylik. Bo'ldi. 80 plyus minusga yedisiga 3 kun sinov bor, dastavkalar Samarqandgacha bor. Ketaveradi. Xo'p. 4 million 600 ming so'mdan hammasini bir joydan ketaveradi. Tanlab olsa plyusi bor. Barakasini bersin, gap yo'q. Hop, qancha plyus minusi bor? Kelishamiz. Minusi ham bormi? Ha, minusi ham bor. Gap yo'q. O'zingiz Minusi ham chiqarib bor, minusi bersangiz, ham bor. o'zingiz chiqarib bersangiz minusi bor. O'zim chiqarib bersam minus. Tanlab Gap olsa yo'q. plyusi bor. Plyusi ham, minusi ham bor. Aka ukalar, aloqaga chiqarasizlar. Hop, haydab olishga yarmidan shuni haydab olsa ham ketaveradi. Optimal ketaveradi. Ketaveradi. Aloqaga chiqarasizlar. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. Nimaga savdo qilmayapsiz deyishingiz mumkin. Akalar, biz videodan oldin rosa tortishdik. Akamiz aytdilar, shu narxda qo'yamiz deganlar. O'zimiz ham qiynalmay. Shu narxda qo'yamiz degandilar. Yo'q, aka, bu qimmatlik qiladi. Arzon qo'yib bersangiz, qo'yamiz, bo'lmasa qo'ymay qo'yaveramiz degandim. Bo'pti deb, menga maqsadim sotish, arzon qo'yaman dedilar, o'shaning uchun arzon chiqaryapmiz. Aloqaga chiqarasizlar. 4 million 600 ming so'mdan 5 tasini haydab olsangiz ham ketaveradi. Tanlab olishsa qancha plyus minusi bor dedingiz, plyusi? Kelishamiz. Kelishamiz. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. 24 ga 7 bemalol aloqaga chiqaring. Max programmalari bor. Keyingi partiyamizga yarichka sovliqlar, akalar, yarichkalardan haqiqiy gigantidan so'raganlarga. Bu soni ko'p edi uka. Aha, Videoga chiqmasdan bir ketib qoldi. gap yo'q. 4 dona toza arashan liniyalari qoldi uka. Gap yo'q. Hammasi ikki tish qo'zi. Hali tug'magan. Hammasi ikki Hammasi tishdan. ikki tish. Gap yo'q. Akalar, Endi chiqardi ikki tishga. hali Qo'l qo'yma. tug'magan, qo'chqorga tayyor, qo'chqor bilan yurgan, lekin bo'g'oziga garantiyasi yo'q narsalar. 50 ellik beramiz uka. Ha. Misol video syomkalari ham bor. Qo'chqorni ichidan shu 1000 dollar, 1,5 ming dollar qo'chqor ichidan ayirib keldi. Gap yo'q. Tavsiya qilib qolaman akalar. 50 ellikka Zotni beramiz. ko'paytiraylik O'zbekistonda. Mana shunaqa arashan zotlarni ko'paytiraylik. Hisori ham yaxshi, lekin mana bu arashallar akalar ko'ryapsiz, sovliqlari ham 90 santimetrga chiqib ketadi, to'rt tishlari. Sizlar ham tiniq aka. Xudo xohlasa Har harda kelib qoladi, doim ham kelavermaydi bunaqasi. Gap. Rasmda chizib ham bunaqa qilolmaysizda. Tavsiya qilib qolaman akalar, ulgurib qolinglar. 4 dona. Yoshlari ikki tishdan. Hop, gavda osh 85 bor, menimcha ko'z taxminga. 85 90. 85 90. Nechiga beramiz? Ay 85 plyusga olishaversin. 85 plyus minusga. Plyus minusga olishaversin, xotirjam. Gap yo'q. 85 plyus minusga beraveramiz. Hop, kelsangiz birma-bir o'lchab berilaveradi, yo'qsa telefon qilsangiz videolarni tashlab berilaveradi, o'lchab berib, quloqlarini ko'ryapsiz, shalpang quloq, zo'rlari. 4 dona ozgina, ozgina. Hop, доставка si qayergacha aka? 4 dona ekanmi? Hammasini Samarqandgacha ketaveradi aka. 4 tanami? To'rtta ham E ketaveradi. gap yo'q. 4 donani ham Samarqandgacha бесплатно yetkazib beriladi. Hop, narxi muhimi. Ha, 9 million so'mdan Yo'q, demaymiz. Yo'q, demaysiz-da, bilaman. 8,5 ham demaymiz, 8 million so'm ham demaymiz. 7 million 800 dan uka bir joyga ketaveradi uka. Bo'ldi bering. Yana. Yo'q uka, 7 million 800 ming so'mdan yaxshi narx bo'ldi uka. Yana ozmoz o'tamiz. Telefon qilsa u yoq o'zlariga. Chiroyli kamini qilib beramiz uka. Barakasini bersin, gap yo'q. Akalar, aytilgan narxlar muhim emas. Telefon qilasiz, videosini tashlab berishadi. Bo'lmasa akalar aloqaga chiqarasizlar. Tanlab olishga nima deymiz? Yoqqan tanlab olish. O'zi 4 dona ekanmi? 4 dona. Tanlab olishga ham ketaveradi. 7 million 800 dan. Mana bu ostlarni ham mana bir ko'rsatib qo'yaylik. Akalar, mana yelini ham bor. Mana endi Orqalari ham- bo'ladi hali, Ha, xudo xohlasa. Orqalari ham dahshat. Tanlab olishga ham o'sha narxda ketadimi? Tanlab olishga ham o'sha narxda beramiz, 50 50 ga beraveramiz. Gap yo'q. Ha, qo'shqa yurganchida buni. Aloqaga chiqarasizlar, bo'lmasa keyingi partiyamizga navbat beramiz. Tanlab olishga ham o'sha narxda ketaveradi. Partiyamizga akalar ozgina, ozgina 5 dona, xudo xohlasa 4 ta qo'chqor, bitta sovlig'idan. Yo'q, 3 ta qo'chqor, bitta sog'liq, bitta pichma. 3 ta qo'chqor, bitta sovliq, bitta pichma. Hop, yosh oyligi Yosh oyligi 3 oylik, 4 oylik atrofida. 3 oy, 4 oylik atrofida yedishtilarga 3 kun sinov. 3 kun sinov bor. Доставка lari Vodiy bo'ylab ketaveradi. Vodiy bo'ylab ketaveradi. U yog'iga kelishamiz. Gap yo'q. Mana, Mana shu 2,5 million so'mga ketaveradi. 2,5 ga beraverasiz. 2,5 million so'mga. Sog'liq. Bitta urg'achi ketaveradi. Gap yo'q. Bitta urg'ochi 2,5 ga ketaveradi. Hammasi akalar mana. Qolgani qo'chqor. Qolganlari qanchadan? Qolganlarini 2 million 700 ming so'mdan 2 qo'chqorlarni million 600 ming so'mdan yetkazib berasiz. Hammasini olsa yetkazib beraman. Sog'liq bu 5 o'yini. Tanlab olsa 27. Barakasini bersin, gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. O'zi 5 dona ekan, oling, maza qilib boqing. Bo'lmasa videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun mana shunaqa go'zallardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz.